Mana Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Ha, mana o'ng tomonidan to'liq ko'rinishi. Mana Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi. Largus so'ragan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Largus yon tomonlaridan ko'rinishi avtomashina. Rena motori, Rena motor. Mana 35 mana BMW so'ragan obunachilarimizga 1984-yilda ishlab chiqarilgan BMW. Mana Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Alloh xolisa xabarlar nikeldan chiqarilgan. Metallarigacha bor avtomashinada. Ko'rib turibmiz mana keyin. Hamma taraflari yaxshi holatda turibdi. O'p, balonlarimiz yumshoq balonlardan taqilgan. Bu nechlik? 15likmi? Xo'p. Nexia 3 yo'llarimiz bilan salonimizni ko'rib turibmiz. Polik cholgacha hammasigacha bor. Probeg qancha bo'lgan ekan? Probegni ko'rib o'tsak. Brizi 88000 km masofani bosib o'tgan ekan. Mana orqasini ochib qo'ysak. Xo'p, salonda mechka pultlar bor avtomashinada. Boshqa qo'shimcha o'zgartirish yo'q hozir orqasini. Mana orqa eshik ochiqlar, orqada ham polik chuqur hammasi bor. Shumkasi bormi? Yo'q. Shumkasi yo'q. Bu tarafdan ko'rinishi mana. Mana metallargacha bor avtomashinada. Hop. Zapas balonlar hammasi joyiga turibdi. Orqasini yopib qo'ysak, video registrator ham bor bo'lgan adashmasam. Narxini qancha deysiz aka? Narxini qancha deysiz aka? 78 million narx qo'yishgan avtomashinaga. Variantiga ham bormi yo'qmi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Nomeringizni aytavering. 91lik. 91 kodi bilan. 971 0022. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 motorlarimizni ko'rib turibmiz. Zavodskiy metallar o'rnatilgan ekan avtomashinaga. Hop, sakadiskalar qo'yilgan. Balonlarimiz nechlik balon bu? Hop. 15lik diska balonlar qo'yilgan. Hozir salonimizni ko'ramiz. Salon eshik avshkalari mana ekan. Hop, Nexia chiroqlarimiz bilan polik chiqolimizgacha bor, baram bor avtomashinada. Avtomat karobka varianti, pioner magnitofonlar o'rnatilgan. Hop, probeg qancha bo'lgan ekan? Hozir ko'rib o'tsak. Hop, ko'rinyapti mana aka, 149 000 km masofani bosib o'tgan. Hop, salonimizda aytarlik qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Orqasini tortamiz orqa tomonlardan. Orqa eshik avshkalari mana aka, orqada ham polik chuqur hamma narsalarimiz bor. Taraflardan ko'rinishi. Hop, mana orqada. Metallargacha bor. Hop, tapas balonlar hammasigacha joyida turibdi. Mana o'ng tomonidan to'liq ko'rinishi. Mana yopib qo'ysak. Narxini qancha deysiz aka buni? 90 million narx qo'ysa, variantiga yo'q-a? Faqat narx qo'ysa kelishsa bo'ladi. Nomeringiz aytsang. Qaykilamchi bo'lsa qilib beraman. Nomeringizni aytib yuboring. 99 kodi bilan. 910 50 35 raqami Denoldika. Denolda o'zining avtomashinasi. Mana Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi. Motorlarimiz ovozlarini eshitib turibmiz mana. Hop, metallar ustida qilingan avtomashinaga. Avtomobillarimiz yangi holatda turibdi.
narxidan ko'rinishi. Nima deydi? 5 million. Ol, narxini so'ramadim aka. Hop, balonlarimiz nechilik balon ekan bu? 15 likmi? Ha, 15 lik diska balonlar. Qarabek qancha bo'lgan ekan? 26000. 26000 km bo'lgani. Chiqolpoliklari bor. Chiqolpoliklari bor. Orqasi. Sumka qilinmagan. Eshiklar shukalari. Ham poliklari bor. Turimda ekan. Mana o'nta daftar ko'rinishi. Orqasini ochib ko'rsak. Metallari. Zapas balonlar geçiş oyuna oturuldu. Narx qancha bo'lyapti ekan aka aytib yuborasizmi? Narx qancha bo'lyapti ekan aka? 85 ga berilmagan. 85 millionga berilmagan. O'zi qancha narx qo'ygan? 90 million narx qo'yilgan avtomashinaga. Variantiga ham bormi? Nomerlaringizni aytib yuboring bo'lmasa. 97 kodi bilan 842 42 72. 42 77. Largus so'ragan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Largus yon tomonlaridan ko'rinishi avtomashina. Hop. Mana motorlarimizni ko'rsatib o'tamiz avtomashinada. Bu Renault motor emasmi? Renault motor. Renault motor. O balonlarimizga kelsak, balonlarimiz ha, o'rtacha holatda turibdi. Uji tazi yangi desa ham bo'ladi hozir. Salonimizni ko'ramiz. Salon eshik shkalari, hop, polik chiqol, hamma narsasi bor avtomashinada. Hop, antradorlarimizgacha bor. Hop, qo'shimcha o'zgartirishlardan boshqa o'zgartirishlar yo'q ekan. Probegini qancha dedingiz? 48000. 48000 km masofani bosib o'tgan. Orqasini ko'rsatamiz uni. Orqa tomonlari 7 mestalik. Bunga gaz balonlar o'rnatilganmi yo'qmi? Ha, 53 talik propan. Tepalariga bagajlar qo'yilgan. Ostida mana keyin propan gaz balonlar bilan jihozlangan. Kraskasi top toza. Top toza hamma tomoni. Ha, barcha joyini tekshirib olishlaringiz mumkin, ammo joy toza avtomashinada. Narx qancha bo'ladi? 145. 145 million narx qo'yishyapti, kelishtirib berishadi. Variantiga? Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdiki bu? Angor tumani avtomashina. Savdosi bo'lganmi oldin? Qanchagacha bermay qo'ygansiz? 125 ga berilmagan. 125 naqdga kecha berilmagan avtomashina. 125 dan tepasi bilan bo'lsa kelishlaringiz bo'ladi. Nomeringizni aytib yuboring. 93. 93 kodi bilan. 321. 08 78 raqami bilan bog'lanasiz. Mana BMW so'ragan obunachilarimizga 1984-yilda ishlab chiqarilgan BMW. Hop, motorlarimizni ko'rsatib o'tamiz mana. Motorlarimiz ham asl. Hech qayerda kamchiligi yo'q abi aka. Yo'q, kamchiligi yo'q. Balonlarimizni mana ko'rib turibsizlar. Yaxshi balonlar turibdi. Hozir salonimizni ko'ramiz. Salon eshigi shkalari, ruchnoy hammasi. Hop, probeg. Ha, probeg menimcha o'zaro emas. Salonimiz ichki ko'rinishlari hech qayeri tamom bo'lib qolmagan. Orqasini ko'ramiz hozir. Orqasini ko'rsak, dinolimlar qilingan avtomashinaga yangi diska balonlar. Hop, samoferlar. Orqada. Mana mashinani yon taraflaridan to'liq ko'rinishlari. Ruchka bormi? Yo'q. Bu qanday ochiladi aka bu? Saka diskalari bilan. Skotch metan ekan, ha? Skotch metan. Qo'yilgan avtomashinaga. Bu narx qancha bo'ladi? 30 deb bir oxiri, eng oxiri 28
Aha. Oxir 28 bo'lsa kelishsa bo'ladi. Faqat naqdga sotiladi avtomashina. Tezroq telefon qilib bog'lanasiz. Qayerdiki? Denov Yurchi Bobur. Denov Yurchi Bobur degan avtomashinasi. Nomerlaringizni aytaoring. 99 kodi bilan 429 94 97 raqamlari bilan bog'lanasiz.